Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Hozir yuqoridagi savolga javob bermoqchiman. Ya'ni savolning ma'nosi shundan iboratki, turmush qurganman, turmush o'rtog'imga lekin ko'nglim yo'q, qiziqishim yo'q, farzandlarimga ham hatto qiziqishim yo'q. Boshqa oilali bir erkakni yaxshi ko'rib qolganman va shu erkak bilan gaplashib munosabatda bo'laman deb yozganlar. Va u erkakning ham oilasi bor. U ham oilasidan kecha olmaydi, men ham oilamdan kecha olmayman. Men bunaqa holatda qanday yo'l tutishim kerak, nima qilishim kerak? Qiynalyapman, oilali erkakni sevib yurish bu azobli deb yozganlar. Men psixolog bo'lganimdan keyin shuni ko'p guvohi bo'ldim. Shunaqa ayollar bor, oilasi bor, turmush o'rtog'i bor va boshqa erkakni yoqtirib qolgan. Boshqa erkak bilan telefon orqali gaplashadi yoki har xil SMS orqali gaplashadi. Bunda ayol kishida nima holat ketayotgan bo'ladi? Xuddi shunaqa erkak kishilarda ham bo'lishi mumkin. Ya'ni erkak kishining ham oilali, ayoli bor, lekin boshqa ayollarga ko'ngil qo'yib, boshqa ayolni yaxshi ko'rib qolishi mumkin, sevib qolishi mumkin, munosabatda bo'lishi mumkin. Buni sabablari nimada? Hozir ayol kishi tarafdan tushuntirmoqchiman. Ayol kishi agar boshqa erkak bilan munosabatda bo'layotgan bo'lsa, uni sevib qoldim deb o'ylayotgan bo'lsa, bu ko'pincha illyuziya holat hisoblanadi, ya'ni yo'q narsa hisoblanadi. Biz kimnidir qattiq sevib qolib, o'sha insonga qattiq bog'lanib, faqat o'sha insonni deb azoblanib yashamaymiz hech qachon. Bu bizni o'zimizga qo'ygan qanaqadir programma hisoblanadi. Ya'ni siz o'sha erkakning yonidagi o'zingizni holatingizni yaxshi ko'rib qolasiz. U erkak sizga qanaqadir so'zlarni gapiradi, qanaqadir his-tuyg'ular beradi. Sizga shu erkakning yonida o'zingiz his qilayotgan his-tuyg'ularingiz sizni holatingiz yoqib qoladi. Shuning uchun ham siz o'ylaysizki, bu erkakni qattiq yaxshi ko'rib qoldim deb o'ylaysiz. Xuddi shu holatda sizni turmush o'rtog'ingiz bersa, xuddi shu so'zlarni, xuddi shu his-tuyg'ularni turmush o'rtog'ingiz bersa, sizni his-tuyg'ungiz turmush o'rtog'ingizga ham bo'laveradi. Turmush o'rtog'ingizni ham qattiq sevib qoldim deb o'ylayverasiz. Yoki xuddi shunaqa narsa, bir xil qizlar bor, turmush qurishidan oldin boshqa bir erkakni qattiq yaxshi ko'rib sevib qoladi, lekin turmush qurgandan keyin turmush o'rtog'imga ko'nglim yo'q, o'sha yigitni yaxshi ko'rardim, deya olmadim deb bir umr ham azoblanib, qiynalib o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin bunga ishonmang, bu his-tuyg'ular, aldamchi his-tuyg'ular. Hech qachon biz kimnidir qattiq sevib, usiz yasha olmaydigan holatga kela olmaymiz. Bu illyuziya. Sizning yoningizda kim bo'lsa, siz unga ham xuddi shunaqa sevgi bera olasiz. Ya'ni turmush o'rtog'ingizni ham xuddi o'sha boshqa erkak kabi seva olasiz, sevila olasiz. Faqatgina diqqat markazingizni o'zgartirishingiz kerak va faqatgina bu erkakga ham shunaqa his-tuyg'ularingizni ochishingiz kerak, sevgi ko'zi bilan qarashni boshlashingiz kerak. Agar ayol kishi erkagi bo'lib turib, yonida turmush o'rtog'i bo'lib turib, borligida boshqa erkakni yaxshi ko'rib yurayotgan bo'lsa, yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa, bu degani turmush o'rtog'i bilan munosabatlar ancha pastki urovnga tushib ketgan, o'sha turmush o'rtog'i bilan sevgi, qiziqish, mehr, his-tuyg'ulari ancha kamaygan, so'ngan paytda erkak kishida ham, ayol kishida ham boshqa erkakka, boshqa ayolga qiziqish uyg'onib ketadi. Hozir siz o'ylayapsiz, o'sha erkakni qattiq yaxshi ko'rib qoldim deb, lekin hozir turmush o'rtog'ingiz bilan siz ajrashsangiz, o'sha erkakka turmushga chiqsangiz va ma'lum bir vaqt yashasangiz, u erkakdan ham sizni ko'nglingiz qolishni boshlaydi. Siz yana boshqa erkakni qidirishni boshlaysiz, yana boshqa erkakni xayolan sevib qolgingiz kelishni boshlaydi. Bu nimadan? Chunki siz turmushga chiqqaningizdan keyin turmush o'rtog'ingizga juda ham ko'p shartlar bilan qaraysiz. Turmush qurishdan oldin biz erkaklarga shartsiz qaraymiz. Faqatgina yigit va qiz bo'lib gaplashib yurgan paytimizda shartsiz qaraymiz. Har doim uni yo'qotib qo'yishdan qo'rqamiz, har doim unga erkinlik beramiz, har doim unga sevgi, mehr, his-tuyg'ularni beramiz, shartsiz qaraymiz. Uni hech narsaga majburdek qaramaymiz. Sen oilani boqishga majbursan, sen meni boqishga majbursan, farzandlaringni boqishga majbursan, menga pul berishga majbursan yoki yana nimalargadir majbursan degan majburiyatlarsiz qaraymiz erkak kishiga. To'ydan oldin
Ya'ni prosta munosabatda bo'lganimizda, shartsiz qaraganimiz uchun ham unga sevgimiz, mehrimiz yana oshib ketaveradi. Sog'inaveramiz, gaplashgimiz kelaveradi. Erkak kishida ham xuddi shunaqa, ayol kishini sog'inadi, gaplashgisi keladi. Chunki ikkala taraf ham bir-biriga erkinlik bergan holda yaxshi ko'radi bir-birini. Xuddi shunaqa siz ham o'zingizni yaxshi ko'rasiz, turmush qurishingizdan oldin, yigit-qiz paytingizda siz ham o'zingizni hurmat qilasiz, siz ham oilaga, farzandlarga kirib ketmagan bo'lasiz, bog'lanib ketmagan, uy ishlariga bog'lanib ketmagan bo'lasiz. Shuning uchun ham his-tuyg'ular kuchli bo'ladi. To'y o'tishi bilan bizada his-tuyg'ular o'zgarishni boshlaydi. Ya'ni erkak ayolga shart qo'yishni boshlaydi, ayol erkakka shart qo'yishni boshlaydi. Shu paytda sizni sevgingiz tugashni boshlaydi. Yil o'tgan sari shartlar oshib boraveradi, sizni sevgingiz pasayib boraveradi. Shunaqa paytda boshqa erkakni yaxshi ko'rib qolganingizda, sizni turmush o'rtog'ingiz bor, unga shartlaringiz bor, uni sizga shartlari bor, sevgi so'ngan payti bo'ladi. Boshqa erkakni yaxshi ko'rganingizda unga shartsiz qaraysiz. U ham sizga shartsiz qaraydi, erkinlik ham beraveradi, his-tuyg'u ham beraveradi. Qiziqsiz bir-biringizga talpinasiz, unga o'zingizning minus taraflaringizni ko'rsatgisi kelmaydi, faqat yaxshi gapirgisi keladi. Mehr bergisi keladi, sevgi bergisi keladi. Shuning uchun ham u erkak sizga talpinadi. Agar xuddi shu his-tuyg'ularni, xuddi shu shartsizlikni oilaga, turmush o'rtog'ingizga ko'chirsangiz, xuddi shu shartsizlikni turmush o'rtog'ingiz bilan qo'llasangiz, sizni hayotingizda sevgi turmush o'rtog'ingiz bilan ham bo'lib ketadi. Turmush o'rtog'ingizga ham sevgingiz yana qayta ochiladi, yana qayta ko'tarilishni boshlaydi. Farzandlaringizga ham xuddi shunaqa bo'ladi, lekin bu juda noto'g'ri yo'l deb hisoblayman. Turmush o'rtog'i bo'lib turib boshqa erkak bilan gaplashish yoki boshqa ayol bilan munosabatda bo'lish, bu oilani hal qilishga, bu oilani o'stirishga va o'zingizni o'stirishingizga kirmaydi, o'zingizni rivojlantirishingizga kirmaydi. Bu nabarot oiladagi muammodan qochishga kiradi, o'zingizni rivojingizdan qochishga kiradi, oilani rivojidan qochishga kiradi. Ya'ni siz oilangizni rivojlantirishdan qochib turib boshqa erkak bilan munosabatda bo'lasiz. Bu nabarot oilangizni battar pastga tushirib yuboradi. Sizni energiyangiz boshqa erkakka ketadi. Ya'ni o'sha siz sevib qoldim deb o'ylayotgan, illyuziya xayollarda o'ylayotgan erkagingizga sizni energiyangiz ketishni boshlaydi va o'zingizni turmush o'rtog'ingizga, farzandlaringizga energiyangiz yetmaydi. Shuning natijasida oilangiz ham pastga tushib ketaveradi. Yoki turmush o'rtog'ingizdan boshqa ayol topishi mumkin o'ziga va o'sha ayol orqali o'zini rivojini olib ketishi mumkin. Bunda ham oila pastga tushib ketaveradi, baribir oila uzoqlashib ketaveradi, farzandlar uzoqlashib ketaveradi. Bu albatta farzandlarning holatiga ham ta'sir qiladi. Ya'ni bu oiladagi bo'layotgan munosabatni hal qilishga kirmaydi, munosabatdan qochishga kiradi. Men sizga shunaqa taklif bermoqchiman va sizga va shunaqa vaziyatdagi boshqa ayollarga ham shu taklifni bermoqchiman. Sizda boshqa erkakka qiziqish boshlandimi? Ya'ni eringizdan qiziqishingiz so'ndimi уже? Srazi qarang. Значит, sizni oilangizda qanaqadir holat ketyapti. Sizda va turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz pastga ketishni boshlanyapti. Har doim qarang, kuzating, nima berishim kerak, nima ola olmayman, nima bera olmayman deb o'zingizga ko'p savol bering va o'zingizni munosabatlaringizni ustida ishlashga o'ting. Agar даже уже boshqa erkak bilan yoki boshqa ayol bilan munosabatda bo'lishni boshlagan bo'lsangiz ham o'zingizga vaqt bering. Men hozir 1 yilgacha o'zimni oilamni rivojlantirishga qarataman, butun nazarimni deng. Gaplashayotgan hamma munosabatda bo'layotgan erkakmi yoki ayolmi, o'sha munosabatlaringizni to'xtating deng. Butun vnimaniyani oilangizga qarating, turmush o'rtog'ingizga qarating. Agar o'sha erkakka yoki o'sha boshqa ayolga berilayotgan e'tibor, berilayotgan shartsizlik, sevgi o'zingizni turmush o'rtog'ingizga berilsa, xuddi shu his-tuyg'uni o'zingiz oilangizdan olasiz. Bu oilangizga berasiz, xuddi shu energiyani va shu energiyani oilangizdan olasiz. Buning natijasida sizni oilangiz, o'zingiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz ko'tarilishni boshlaydi yuqori vibratsiyalarga. Shuning uchun o'zingizni oilangizda sinab ko'ring. Agar bo'lmadi, juda ham ko'nglingiz bo'lmasa, endi juda ham turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlarni o'zgartira olmasangiz, unda
ajratsangiz bo'ladi. Lekin 99% ayollar, 99% erkaklar oilasi bilan sinab ko'rganda shu shartsizlikni, shu sevgini oilasiga, turmush o'rtog'iga berishni boshlaganda oila ko'tarilib ketgan. 1% bo'lishi mumkin. Endi juda sizni ongingiz kengayib ketgan yoki turmush o'rtog'ingiz ongi kengayib ketganda, ongingiz bir-biriga to'g'ri kelmayotgan bo'lishi 1% gina ehtimoli bor. Aksariyat holati prosta siz bermayotgan bo'lasiz, bermayotganingiz uchun ololmayotgan ham bo'lasiz. Oilangizga berishni boshlang. Qanchadir vaqt bering o'zingizga, munosabatlaringizni to'xtating boshqa erkak bilan yoki boshqa ayol bilan. U erkakka ham shuni tavsiya qiling. Tushuntiring u erkakka ham shu narsalarni, hozir nima ketayotganini. U erkak ham sizni qattiq sevib qolmagan, prosta sizni yoningizdagi holatini sevib qolgan. Uni ayoli ham unga erkinlik, mehr, zabota his-tuyg'ularini bera olmayotgan bo'lishi mumkin. Chunki u ham ayoliga bera olmayapti. Berishni boshlaganingizdagina olishni boshlaysiz. Meni taklifim shunda, o'zingizni turmush o'rtog'ingiz bilan sinab ko'ring. Agar juda qila olmasangiz, juda ham ko'nglingiz bo'lmasa, bu munosabatlarni to'xtatish kerak, yangi munosabat boshlash kerak. Bo'lmasam bilasizmi, shunaqa munosabatlarda juda ham ko'p insonlarni ko'rdim, energetika juda ham kirlanib ketadi. Kuchli kasalliklar, oilaga kuchli og'ir vaziyatlarni tortilishi kuzatiladi.